mana shayxni shogirdlari Abu Muslim qani bor edi shu yerda. Bu kishini maqolalarini o'qiyapsizlarmi azizlar? Bu qazoni o'qiyapsizmi? Bu mashalloh, o'sha ruhiy tarbiyani ta'sirida shunaqa go'zal maqola yozibdilar. Siz mana shu o'tirgan birortamiz yoza olmaymiz. To'g'risi, bu qalblarimni jubbucha o'g'lim o'qib beradi kelib. Ziyodim. Shunday o'rnimdan turib ketdim. Telefonlari yo'q ekan, bir tabriklayman. Ha, bu narsalarni agar bilsa, bo'ldi, terrorizm to'xtaydi. Bu kishini shunaqa yozishdan maqsad kim qildi buni? Shayx hazratlari safar. Bu kishi tarbiyaladilar. Bu shunaqa darajaga yetdi shu yigitlar. Hammanglar ham Alloh taolo bundan ham ziyoda.